mashinalarni Zoir aka iloji boricha go'shiga to'g'irlab olgan odam ham baraka topadigan qilib bitta narsa. Zotga qo'chqor olaman deganlarga 5-chi partiyamiz akalar haqiqiy qo'chqorlarda chempionlari mana. Sport baylashaman, sabaylash bo'yloram. Yana keyin batta narxlari ham juda chiroyli, yumshoq narxda. Aynaqa dollarga aytvorilmaydi-da Zoir aka. Yo'q, aka bizdagi dehqonchilikda gap aka. Bolalar video qilsam mana shu mazza qilib yuboraman-da. Solg'ularni ham zo'rini olib kelasiz, sen narxini ham yumshoq qo'yasiz. E, oyi onam xudo xolasa zo'r baraka topadigan narsa. Mashalloh. Hammaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hamda YouTube foydalanuvchilari va yakat tuzgan nashatli obunachilari. Mana bugun biz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devo Textile oldidamiz. Ya'ni Zoir polvon akamizni qo'rasidamiz. Akalar, bugun sizlarga bir 3 partiya, 4 partiyani yon verdi. Qo'ylar bor, ko'rsatamiz. 1-chi, 2-chi, 3-chi partiyalarimizga qo'chqorlarda haqiqiy bombalar mana ko'rib turibsizlar. Sifatlari a'lo. Yana darshi boqib, u 152 kiloli qilaman degan obunachilarimizga shularni ko'rsatamiz va bu tomonda sog'liqlar bor aka. Toza arashan sog'liqlar bor. Bolaligi ham bor, bo'g'ozi ham bor. Endi qochiraman deydiganiga. Mashalloh. Assalomu alaykum, Zoirbek aka. Tashakkur. Sog'lig'ingiz yaxshimi aka? Urug'qa qo'chqor ham bor. Urug'qa qo'chqor ham bor ekan ichida. Videolarimizga bitta-bitta laykni urib qo'yasizlar va videolarimizni do'stlaringizga podelitsiya qilib qo'yasizlar. Bu yeyishlarni qarang, obshum achopati-yu bular boy aka. Rasa yeydigan xo'ra kombaynlari. Bular qayerdan keldi aka? Talasdan keldi. Qirg'iziston Talasdan kelgan qo'chqorlarimizni birinchi partiyamizda gigantlari mana. Bular 2 yoshdan. 2 yosh, endi chiqarganmi? 2 yoshi ham bor, ikkita 4 tishlari bor. Aha. Xudo xolasa bularni yemda turganda 4 oy, 5 oydan beri yem yeb turgan. Eti ham semiz, so'yaman deydiganga ham. Qurbonlikka zo'rda. Taroziga ham qo'yib beraveramiz, a? Taroziga ham tortamiz bular. Mashalloh. Akalar, haqiqiy ishqvozlari bo'lsa mana videoda oxirigacha tomosha qilib, ishqvozlari bo'lsa bemalol telefon qilaverasizlar akalar. Hozir tarozimiz 00 mi? Birinchi partiyamiz son nechta? Bu 12 ta. 12 dona. 2 tish, 4 tish doramiz-da bularda. Ha, 3 tamigin 4 tishi bor. Qolgan 2 tishdan. Jonivorlar, mana qarang. Dumbalari ham obshun bombay aka bularda. Yeyishlari qanaqa bular Zoirbek aka? Oyga onam to'ydirib olsa bo'ldi. Yemini berib to'ydirsa bo'ldi. Har qancha yemni ko'taradi? Ko'taradigan. Bo'ldi, tara qilavering. Hesso, farqi yo'q. Bosing. 00 oldimi? Bo'l. Olib kel. Kattasidan, kichkinasidan qilib. Buni hammasini kilosi tashdi bir xil. Tortaveringlar, bo'yini ushlab. Shuncha. Voy, sekin, sekin. Bir belgilari bor ekanda, birinchi partiyamizni. Ne o'zi nomerlari, anularda ham bor. Ha? Birda ko'rgan odam ham taniydi o'zi. Belingizga nagrusa kelib qolmayaptim, ish qilib uka. Mana 86, 85 kilo ekan. Bo'l, qo'y yuboraman. Mana. Mana qo'chqorimiz akalar. Navbatdagi. Endi 2 tish bo'ldi ashi ham, Jasur aka, hozirgi. Tishini ko'rmayapmiz. Taroziga tortilgan. Aha. 2 tish ekan ashi, hurmatli obunachilar. Qo'chqorlar lekin o'ta go'zal narsalar ekan. Qani? Sizni qiynamaylik endi uka. Bular 85 kilo ekan bu ham aka, 84, 85 kilo ekan. Qani? Ashini ham tortaylikmi? Bittani ham tortib qo'yinglar. Bo'l. Bo'ylari ham 85, 87. Bo'ylar, ha? 90 gacha ekanda. 90 gacha bo'yi. Mana qarang. Bo'ldi, olib chiqib ko'ring, olib chiqib ko'ring. Mana bu ham 80 4 83 o'shnaqa ekan aka. Bo'ldi, qo'yavering. Kilosi bir xil deb. Srednyi 85 plus minus ekanda. 80 dan 85 gacha hisoblashaversin. Yo'q, yo'q. Endi buni biletida da aka. Narxi arzon aka. Nech pullan deysiz optimga aka? Narxiga aka 4 million emasmi 100 dan kam aka. 3u 9 dan deyapsiz. 3 million 900 dan. 3 million 900 ming so'm. Hozir xolasa go'shtni ham zo'r berib bersa kerak aka. Ash 80 kilo kelgani 50 kilo go'sht qilaveradi. 80 kilo kelgani. Xudo xolasa. Bularni yengillatib berasizmi Zoirbek aka biz obunachilarimizga? Hammasini olgan odamga kelishtiramiz-da aka. Usha bu. Ashini bitta ushayinchi. Badani ham yemda semirgan qo'y, haqiqiy. Mashalloh. Haqiqiy go'zal ekan. Tishini bitta ko'rsatib qo'ying. 2 yashar endi o'tdi. 2 yashargi endi o'tdi. To'liq bo'ldi. Bo'yini bitta ko'ring-chi aka. 90 ga boryapti. 85 plus ekan. 85, 87 hisoblashaversin. Zoir aka, ozgina xayrini qilib bering, mana videoda o'tib bering. Bering qo'lda aka. 38 dan aka. Bo'larmi yo, necha xayrini qilib berasiz? 12 tani oldimiz, yana o'tamaydi.
Yani ötüber onu, yani ama şu videoda yok. 3 milyon 700 milyondan destekler sen içi de. 12 tane aldım ise 3 milyon 700 milyondan. 37'den bu. Göşü gel pisseyem, her tamamlama pisseyem. Göşü ama daha olası 80 milyonu boru bormaydı. 80 milyonu? 80 milyonu boru bormazsan şu abi, iyi gelsin. Ha. Söyü olamadın ya. O zaman hazır 85 milyon sonundan söyü alışı yaptı. 85 milyon söyü alışı yaptı. Daha olası bunlar 55-60 prasiyen geçe verse gerek. Ha, bu ota... İçi de 60 tevazla belediyen yani bu. Aha. Değil mi? Ay yap yok. Daha olası nasipsin. Akeler şimdi ikinci partiyamızı alıp çıkıp görüyoruz. Akeler ikinci partiyamızı bana şimdi aldı iki kişi bugün. İçi de şimdi çiğör erkeller yani bu. Bunlar birinci partiyamızdan sal küçük yok. Daha olası az bunlar diyen tarazları koyup görüyoruz akeler. Son ne işte zahir belki? 20 bitti ki bu. 21 boş. Bakma koçkollarımız. Daha olası bana aldı kurban hayat geçe. Ve sentyabr, oktyabr, yani sezon geçe, Allah kalası, tayyor holatga. Qozini puliga keltirib bosalaringiz bo'ladi. Dadal qozini puliga sotib o'ramiz. Yashing, joningiz sog' bo'lsin. Uyilga, dadal qozini puliga. Aha. Ana bunaqa kashtanlari ham bor. Ichida. Tovlanishlar ekan, qaranglar, ranglari, Alloh xolasi. Qo'yasiz, ham mana. Qozini o'zini o'zi tulaydigan variantida. Qo'zicha ekan-a? Taroziga qo'yaveramizmi? Ha. Shularchi. Boylari xudo xolasa 80 dan pasi yo'q ekan. Yo'q, 80 dan pasi yo'q ekan. 80 dan pasi yo'q ekan. Ash taroziga totganini o'lchaman bo'yilik boylarni ushlaysiz o'rni. Tortaveringlar-da. Qo'yda ushlayotgan joylarini xullas taroziga qo'yilayotgan joylarini ko'rsatmayapsiz aka, YouTube'da o'ziga yarasha bir hali plus minuslari bor. To'g'ri tushunasiz. Tarozni lekin ko'rsatamiz. Xudo xolasa. Taraqigansiz? Ha, tara turibdi. Bo'ldi, chiqing. Uy, sekin. Uyingizni ehtiyot qiling. Hey. Boshqatdan shu. Endi ayna tarozdan qilib qo'ysalar ham bo'lar ekan-a, uka. Xudo xolasa yangi ferma ochilishiga bo'ladi aka. Xudo xolasa. Mana 80, 79, 80 kilo. 78 o'shining atrofida keladi. Mana qo'yvoringda mana mash qo'chqorimiz. Shunaqa keldi. Xo'p, keyingisi. Kichigina shu. Xo'p, 62 kilo. 62 kilo keldi. Keyingisi. Kichirog'imi bu? Ha. Qani? Qoralar bari bir kiloga kelib qo'yar ekan-a, Zohirbek aka. Ha. Go'shtga ham zo'r kelib qo'yadi. Bu ham 62 ekan. Bular kilosi ham srednyi aka. Nechi kilodan nechi kilogacha? 60 dan 70 gacha. 60 kilodan 70 kilogacha. Hisoblashursan 70 demasdan ham bor. Hali bor. Aha. Ular kattalar, ha ular. Tortilgan yo'qda mana. Aytyapti. Yiyishlari xudo xolasa yana bir hafta sinov bor, Zohirbek. Yana bir hafta 10 kun bemalol sinov olishaversan, aka. Yo'q, yo'q. Endi bularni aka yopishtirib bo'ladigan qilib bahosini aytingchi, aka. Nechta dedingiz sonini? 20 bitta, aka. 20 bitta. Bitta odamni qo'ya kerak bo'lsa. Bitta odamni ikkita olib boqaman, yemini berib, zo'r qilib boqaman, ishqi vositlikka desa, sasa bo'ladigan narsa. Qo'chqonlar o'ta go'zal, menga yoqdi. Chunki bularda uzoq boqilmaydi-da. Rosa boqilsa 3 oy, 4 oy boqiladi. Sirasi qassobga topshiriladi, xudo xolasa. Foydasi bor. Mashinalarni Zohirbek aka iloji boricha go'shiga to'g'irlab olgan odamdan baraka topadigan qilib bitta narx ayting. 3 million 200 mingdan. 3 million 200. Topa to'g'ri uchdan qilib bersangizchi. 200 ga nima bor? Bo'ldi, 20 bitani oldim desa aka 3 million. 3 million. O'shunda o'zlari hisobda ham chiqarib olishaveradi. Xudo xolasi o'ylaymanki, tavsiya qilib qolaman. Dastlabki pulga arziydigan narx. Ashini ichida jastiradi. Bizda qo'shilmaydi u narsaga. Bitta olsa ham, ikkita olsa ham qizig'i yo'q. Xudo xolasa, joningiz sog' bo'lsin. Xo'p, endi 3-chi partiyamizni olib chiqib ko'rsatamiz. I buni plus minusini aytmadik-ku. Qaysinisi? Bularni misol uchun tanlashga qarab turib, qancha ranjisa qilish mumkin? Mana, dasturaga kelib turib, misol bittamdasi 10 ta olaman deydi-ku mana. Misol 10 taga pulim bor turib, 20 bitta qo'y. 10 ta zo'rini tanlab olamansiz. 3 million 200 dan tanlab olaversin. Ha. O'zingiz 5 ta 6 ta chiqarib bering desa, 2 million 800 mingdan chiqarib beraman. Yo'q, yo'q. Xullas, imkon qadar chiroyli qilib kelishtirib qo'yib beraman. O'sha 1-200 ming aqa-baqa bo'ladi xolos, hali 5-600 ming emas u. 1-200 ming bo'ladi xolos aqa-baqasi. Yo'q, yo'q. Hurmatli obunachilar, endi 3-chi partiyamizni olib chiqib ko'rsatamiz. Akalar, 3-chi partiyamizga haqiqiy toza arashan qo'chqonlarimizni qaranglar mana. Bular ham xudo xolosa boqma holatda. Hozir bularni bo'ylarini o'lchab sizlarga ko'rsatamiz. Haqiqiy ishqibozlariga mana 150 kilo, 180 kilolik qilaman degan obunachilarimizga bular chiyorganmi aka? Chiyorishni boshladi uji. Ushlaychi aka bir boshdan. Oldi yorishni boshlabdi. Yorishni boshladi uji. Gap yo'q. Haqiqiy suvayi yo'g'on.
Suvay buzuk qo'chqorlarimizdan mana. Qo'ylarini ham bitta ko'rsatib berasiz. Rosa chiqib turibdi janob. Endi yoriyapti ekan. 4 chi bo'lgungacha o'sadi, zoiraga. 4 chidan keyin ham o'sadi. 80 pil o'sagan, 85 ga yaqinroq. Pisib olyapsiz-da, tushga turmayapti qo'y. Qani? Uni bitta kallalarini ham ko'ringda mana. Oh. Arashangacha chiqdi. Allohni qaling janob. Hali qo'zi ekan. Ajoyib. Qani olib ketish. 85 ga boryapti. Ha. 80 ham to'plash bo'lsa. 80 plus. Qani? Qashqatoy ham. To'g'ri. 85 ga. Aytyapti. Bo'ylari ham siredi. Ha, jup-jup qilib olaman degan ham zo'rtaman. Qaraysa, par bir-biriga. Ishlari go'zal ekan-ku. Ishi zo'r. Hozir kelganimda mana shu oxirida to'la narsa bor edi. Uje g'irsillatib qo'yishdi. 2 parta syomka qilganimizgacha. Mana bular yeyishyapti. Charchoqda shunchalik yeyapti. Charchoq chiqsa, aka, bo'lsin. Aka, bular soni nechta? 14 ta. 14 ta. Mavzuga bo'laychi ekan-ku, aka uni. Bo'yi ham baland, oyog'i ham nihoyat uzun ekan. Bular Zoirbek aka optimga nima deysiz endi aka? Necha pul qilib berasiz? Narxi arzon aka, o'zi narxi o'zi asli 3.5 milliondan. Aha. Lekin kamaytirib berasiz. Ha, biz kamaytirib beramiz aka uni. Soni sog' bo'lsin aka. Aytingchi aka, optimga bahosini. Aka 3 million 200 mingdan 14 tadan oldim deganga. Soni ham oz. Hamma bitta odamni qo'yib bu. Bu 3-4 ta bir 3 dona kichigi bor qo'y. Ha. Qo'yib kelishtirib berasiz agar mobodo ajratib olishadigan bo'lsa. Ajratib olsa ham kelishtiramiz aka. O'g'lari Suvay ham o'ta baquvatda. Voqoya. Haqiqatda. Keyin eti ham bo'sh ekan aka bularni. Rosa boqmaydi. Rosa yemaydiganda. Ish yoribdimi? Yo qo'zichoq ekan. Ular tishi bitsa o'ta katta bo'lib ketadi, xohlasa. Hali Toshkentlik akalarga-da kamdimba bo'ychan qo'ylar. Yo'q, yo'q. Qo'ylar menga yoqdi, mana shu 3-chi partiyangiz aka. Qolganlari ham yomon emas, yoqdi. Buni ozgina hayron qilib bering aka. 32 dan Çoğumuz 100 milyon ötüreyim ya bu nesilerimiz. 31'den mi? Ha, hayranı kıbı yaratsak ya, hemasını olsa yani. Oldu 3 milyon 100 milyondan 14 tane sattım. Ege, destekler Samarkand geçer ki. Canı sağ olsun. Hemasını olsa. Hemasını aldım dese. Bitti aldım dese mi yetkiz veremiz? Yapıyorum. Bu kızlığı yok Ege. Hı. Şunarlı. Talla olsa kanca geçe farklılışı mümkün hem zor belki. E, talla olsa doğrusu Ege, bana koyuladı 3.5 milyon. 3.5 tevazı hem koyu var bunun içi de. Bunun içi de. Ha. Bana anı olur. Oradan indi uçacak görüntü. Kopta değil mi? Ha. İkide bas mı oldu bana? O koyla. Köp de bu neçi de? Talla şey karar durup. Ama bu başka ne? Maşın arkasında 3 de var. Ha, en küçüğün arasında. Aşı 2 oğunu neç bilden beri var aslında? 2 milyon 800 milyon beri ama 3 oğunu. 2 milyon 800 milyon sonundan var. Hop, şimdi 4. partiyelerimizi alıp çıkalımız ha ki? Ha, sol oğlar var. Bu. Akeler 4. partiyemizde mana endi sologlarni chiqardik. 2 dona enavol ekan. Bular arashan ekan, aka. Toza aka, xudo xolasa. Toza arashanlar, xudo xolasa. Mana enavolami aka? U asha enavol, ha. Aha. Mana qora qaysini bolasi? Ash sariqni bolasi. Muni bolasimi? O'sha Yahyojon. Bittasi bo'g'ozdi desa, naqd bo'g'oz. Bitta naqd bo'g'oz, xudo xolasa bir hafta 10 kun. Mana umi yelin sop qolgan? Ha. Mana shunisi bo'g'oz ekan, aka. Bu jonivor. Shu olib kelaqa. Unisi tuqqan shekilligi. U bitta tuqqan hali Ulas qo'chqor qo'shilgani garantiya yo'q. Mashalloh. Opshim solug'da. Solug'da haqiqiy gigantdi mana. Yoshini ham ko'ring. 2 tishdan 4 tishga o'tyapti ekan. O'tyapti ekan. Haqiqiy zot ishqovozlariga mana shu solug' tavsiya qilib qolaman akalar. Xo'p, bunisichi. Mana shu endi 4 tish bo'ldi. Endi 4 tish. Sizlar ikkinchisini endi tug'adi. Bu ikkinchisi bo'ladi. Bolasi ham o'ta dahshat ekan. Qorani olib kelib bolasi. Bolasi Bolasi qo'chqor. Yugurib ketib qoldi nariyoqqa. Bolasi qo'chqor, menimcha 1 oylik bo'lmagan shekilli. Yo bolasi ham. Yo, ashunaqa 1 oylik. 1 oylikmi? Dumbasini qarang buni. Ha, dumbasi vashiy nihoyatda go'zal ekan. Yap yo. Mana bu bo'g'oz. Bu bo'g'oz, ha? Bu bo'g'oz, xudo xolasa. Aha. Egiz deyapmiz-u. Ajoyib emas, barakasini bersin. Yelinlari ham ancha bilinib qopti, xudo xolasa. Naqd bo'g'oz ekan, arashan. 3 dan 4 tishga o'tdi. Yosh ekan-a bu ham. Buni bo'rashadi. Ha, yap yo. Mana bu ham qo'chqormi bolasi? Uni ham bolasi qo'chqor. Bolasi qo'chqor, mana. Hozir arashanga o'xshab tushgan. Otasi arashan. O'ta dahshat ekan. Kallalarini qarang, quloqlarini. Mashalloh. Quloqlarini qarang. Quloq o'zini o'tib ketyapti. Enasichicha endi bola boqib, o'zini chi urintirib qo'yibdi. Ammo urintirib qo'yibdi, qo'ydali olib parvarish qilib zo'r qilib boqaman desa zo'r aka. Tushungan odam kallasiga qarab turib, bitadi. Mutaxassislari bilib olaveradi. Haqiqatdan ham enasi zo'r ekan. Bolasiga ishqiboz bo'ldim o'zim ham.
Qo'chqor bir oylikka endi boradi shekilli aka bu. Bularda endi narxini nima deysiz endi Zohirbek aka? Optimga aytasizmi aka? Ena bola. Ha, o'zi 4 dona aka. 4 dona. 2 ta ena bola, bitta bo'g'oz, bittasi qisir. Ha, unga garantiya yo'q aka. Qo'chqor qo'shilgan-ku? Ha. Biz garantiya bermaymiz. Gap yo'q. O'zlari qo'chqor qo'shib, ana qilib olishadi. Sen hosil qilib olaveradi o'shanda. Nech puldan deysiz aka? Optimga aytasizmi yo donalab har xil? Aka, to'lovini olganga 4 million 100 mingdan. Aha. O'zbekiston bo'ylab tashkasi ichida aka. To'ppa to'r 4 danli. Bo'ldi, to'lovini oldimsa 4 million. 4 million. Bolaligim. Siz bilan video qilsam shu mazza qilib yoramanda. So'rovlarni ham zo'rini olib kelasiz. Endi narxini ham yumshoq qo'yasiz. E, oyi onam xudo xolasa zo'r baraka topadigan narsa. Mashalloh. Gap yo'q. Obunachilarimizga tavsiya qilib qolamiz. Tanlashgachi aka, plus minus qanaqa bo'ladi aka? 200 ming, 300 ming. Aha. Shularni ko'tarilaveradi aka. Gap yo'q. Obunachilarimiz yana bormi hozir? Qo'chqorlar urug'likka. Urug'likka qo'chqorlar chiqarib ko'rsatamiz endi akalar. Zotga qo'chqor olaman deganlarga 5-chi partiyamiz akalar. Haqiqiy qo'chqorlarda chempionlar mana. Sport baylashamansa baylash bo'laveradi. Eng akim batta narxlari ham juda chiroyli, yumshoq naqd. Aynaqa dollarga aytvorilmaydi zo'rlar. Yo'q, yo'q aka, bizdagi dehqonchilikda gap aka. Bo'laveradi. Ursa qo'chqor ursin. Qarayda gulbon ham qo'y aka. Mashalloh. Haqiqiy go'zallar mana akalar. Qo'chqorlarimiz necha chiq bo'lgan bular? Hali qo'zichaqcha aka. Qo'zichaqmi bular? Kashdan 2 yashar yetishmizdi. Gap yo'q, qo'zi. Qo'zi. Buni ham bitta ko'rsatib ber. Aha. 2 tishga o'tyapti. Endi yorib tapdi. Bu oqiga bilasizlar, hurmatli obunachilar, o'zim ham ish qilyapman, xudo xolasa. Qo'zimiz o'ta go'zal. Mana mana. Mashq qo'ydi aka, Qirg'izistonning o'zida 5 millionga bermagan. Mashini? Mashq qo'ydi. Mashalloh. Haqiqiy bellari ham keng, o'ta juda chiroyli holatda kelgan. Bu hozir bu 4 tishgacha agar yaxshi yemlab boqaman deganlarga ham bor. Mashq qo'chqorlar tavsiya qilib qolaman akalar. Suvay buzuq, xudo xolasa yaxshi natijalarga ko'rsatadi. 90 plus aka. 90. 90 toza arashanmi bu aka? Toza aka. Yungini olishmaydi. Xuddi shu bo'ladi aka. O'zini o'zi tulavoradi. O'zini o'zi tulayapti o'zi. 90 ga boryapti aka uzuni ham. Bo'yi 90 dan balat ekan lekin. Tashdan ko'rsatmadi aka buni. 4 tush bo'ldi. 4 tush bo'lyapti. 4 tush bo'lyapti. Kashdanidan olaman deydiganga kashdan chiqaradigan mana aka. Bir jup kashdan. Bittasi 2 yashargacha chiqdi. Aha. Bittasi qo'zi hali. Haqiqiy ajoyiblar ekan lekin, to'g'ri? Bularda endi narxlarini nima deysiz aka? Narxi arzon aka, xudo xolasa. Optimga 6 dona ekan-a? 6 ta o'zi bu. 6 donani optimga bahosini bitta yopishtirib aytingchi Zohirbek aka. 6 uni olganga aka 4 million 200 ming aka. Kami bor? Bor aka. Shuni qo'ydi o'zini 5 millionga bermay qaytarib olib keldim o'zi. Ha, buni bittasini o'zini olaman desa 5 tepasida kelishasizmi? Qaysini? Oqni. Yo'q, biz o'zbeklarga aka boshqa narx bo'ladi. Qirg'izistonda bermaganmiz. Yo'q, hozir misol mana shu oqni o'zini necha pulga sotasiz chetda? Aka 4 million 700 mingga beraman shu qo'ydi. 4 va 7 ga berasiz. Agar optimga bo'lsa 4 million 200 dan deyapsiz-a? Optimga olsa aka 4 million 200 mingdan. Keling, ozgina o'tib bering optimga aka. 6 uni olganga 4 million 100 mingdan aka. 4 dan toppa to'r. Bo'ldi, 6 uni olsang 4 million naqa beraman aka. Dastlabki hamma yo'q ichida aka. Ho'y, ichidan aka Gulbodam o'zini olsa 4 million 700 ming. Gulbodam, Gulbodami qaysi? O'sha oqdi-da? Ha, oqdi. Ha. Qolganini aka. Aha. 42 ga xolaganini tanlab olsin. Xolasa mana uni olsin. Xolasa u sariqda olsin. Xolasa nari sariqda olsin. Xolaganini tanlab olsin. Xolasa kashtanini tanlab olsin. Gap yo'q, lekin mana oq shun bir yurakni o'ynatadigan ekan lekin aka. O'zim ish qilib oldim aka. Oq ham o'zi hali qo'zichaqchata. Primerni aka. Endi ochig'ini aytib ko'raylik. Jvovesi ham necha kilo atrofida bor mana shu aka? 80 shunaqa. 80 plus minus a? Mashalloh. O'ta chiroyli ekan. Bor deydigan. Quloqlari ham, rang ro'ylar. Haqiqatan nima dediz hozir? Nomini? Gulbona. Gulbona. Haqiqiy Gulbodam ekan bori. Bu qo'ydi ham tanlab olaversin 42 ga. O'zini yakka. 4.5 million emas aka. Yoqqani tanlab olsin 4 million 200 ming. Gap yo'q, joningiz sog' bo'lsin. Dastavkasi aka O'zbekiston bo'ylab narxi emas u. Ichida bizda aka. Qo'shilmaydi narxiga. Yashang, joningiz sog' bo'lsin. Akalar 100% tavsiya qilib qolaman. Hammasi o'ta go'zal narxlarda bo'ldi. Shkvozlari pastki raqamlarga aloqa qilib ko'rasizlar. Hammaga omad. Bizning kanalimizdan yorolashmanglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.